gap ko'p. Yaxshichimi, svetofor deganingizga menga bitta topishmoq ismga tushib qoldi. Hop, hop. Aytaman, topishga harakat qilinglar. Hopmi mana? Chorrahada 3 o'rtoq, qizil, sariq, yashil chiroq. Mana sizlarga topishmoq. Buni javobi svetofor deb aytib qo'yur, hamma bilib bo'ldi uje. Endi osonroq bo'lsin dedim-da sizlarga. Yo'q, endi sadinlar, topishmoq bo'lganiga qiyin bo'lishi kerak. Qiyin. No, o'ylanib odam qiyin bo'lishi kerak mana. Eshitaring mana gapim mana. Men asallarga hozir svetofor to'g'risida topishmoq aytaman, svetoforligini topa olmaysizlar. Qanaqa ekan odam? Eshitaring mana. Eting. Ko'chada ketyapman, ko'chalar qopqorong'u. Bozorda paynetam ishlamayapti. Tog'am telefon qilyaptilar, ertalab turib qarasam farali yo'q. Qani svetofor bo'ldi. Svetofor mayli qani topishmoq bu yerda. Aytaman mana qiyin-da ko'rasizlarmi? Ya, Dilshod aka sal yordam beringda, turtki beringmi? Osonroq qilib sal. Ey, topishmoqimda o'ylasang bor-ku topishmoqni. Ichida bo'ladi javob. Sen tochka virgullarga ahamiyat bermayapsanlar-da mana qara. Ko'chada ketyapsan, qop-qorong'i, to'g'rimi ko'cha? Qorong'i bo'lgandan keyin paynet ishlamaydimi? Ishlamaydi. Tog'a uryaptilar telefonmi? To'g'rimi? Mana qarasang, ertalab faral yo'q u. Mana. Sizlar tushundinglarmi buni? Ma'no, aka farani bir yog'i yashil, bir yog'i qizilmidi? Qani svetofor bor, aka bu? Endi masalaga bosh qarapigacha olib kelmayman endi. Yordam beravering. Bo'pti, mana qara, shu bosh qarapiga olib kelaman mana. Yaxshi-da, mana. Olib keling. Vnimatelno qarang mana. Ertalab turganingiz soat 9 edi. Bundan ortiq yordam bera olmayman-da, bolalar. Nima qobil, nima edi? Kim topadi bu topishmoqni? Qobil, qobil. Sen aqllisan-ku, nima tushunmaysan? Mana paynet bo'lmaman. Paynet nima bo'lmasa ishlamaydi. Puli bo'lmasa ishlamaydi. Puli bor u paynetni. Ana bor-u, sim ichida keladi-da, rezetkaga tiqadi-yu. Nima u? Tog'ingiz tiqmaganlar shu. Tog'am tiqib ketganlar o'tga. Ha. Nima? Shu rezetkaga tiqqanlar-da, nimadir yo'q. Paynet yonmayapti, ishlamayapti, tushunmasanmi? Nima yo'q? Egasi yo'q-da. Tushunmayapsan. Mana hali Lop beti uyinda oturibsan, televizor ko'rsang kerak. Svet. Ana, Svet. Svet, qobil, forni qo'shgin. For Svet. Svetofor. Kulyapsan ustimdan? Yo, bu javobi svetoforligini boya bilganmiz. Paynet nima ishlamayapti, aka? Tog'ingiz menga ham qildilar-da telefon. Soat nechida qildilar? Kechmaydi, 10larda qildilar, aka. Yo, mana qarang, topishmoqni. Topishmoqni men beraman, sizlar topasizlar mana. Oddiy oson. Yer tagida oltin qoziq, u hammaga bo'lar oziq. Ana. Ana buni svetoforsi bo'ladi, aka. Svetofor nima aloqasi bor? Ne aloqasi? Yer tagida oltin qoziqi bor-u svetofor. Bo'lar oziq degan joyi bor bu. A, o'sha svetofordan o'tib ketgansan, narroqda oziq poylab turgan bo'lasan. Qatida oziq bor. A, o'sha svetofordan o'tganingdan keyin o'ng qo'lda oziq ovqat magazin bor-u? Ha, ana. Yaqinlashdilar. Yaqin sabzi buni javobi. Sabzi oziq ovqat nima qilyapti o'tdi? Svetofor nima qilyapti? Sabzi oziq ovqatda bo'ladi, xostavarda sotmaydi, to'g'rimi? Yaqinlar hisobdi. Ha, bu ham variant. Yaqinlar bitta variantli bo'lishi kerak. Bitta variant. Mana misol uchun, teg desam tegmaydi, tegmasam tegadi. Hozirgi qizlar. Nima, nima? Hozirgi qizlar nima? Jahlqi, men buni javobi lab, aka, lab. Hop, voy, jahllab-lab tashiyurma. Hop, nima? Hozirgi qizlarning labi yo'qmi? 100 yil oldingi topishmoq-ku, qanaqa hozirgi qizlar bo'ladi? Bo'pti, qobil, seniki ma'qul. O'sha 100 yil oldingi va hozirgi qizlarning labi, bo'ldimi? Mana qobil, Dilshod aka, Abdurahmon, sizlarchi mana topishmoq aytasizlar, boshqa qayoqqa burib yuborsa bo'lyapti-da? Mana bunda hech qayoqqa burib bo'lmaydigan topishmoqlar aytinglar. Mana misol uchun mana qara. Qoravoy otdan tushdi, bolalari yugurib keldi. Mardikor bozor. Mardikor. Mana boshqatdan qaytaraman, eshitdingmi? Qoravoy otdan tushdi, bolalari yugurib keldi. Dilshod aka. Nega? Mana nima aloqam bor? Qoravoy, yo, jakeyda otdan dumalagansiz, bolalaringiz yugurib kelgani o'shancha yetdim. A, a, Dilshod aka. Mana osonlashtirib bering mana. Qoravoy bu qozon. Ha. Haligi ot bu o'choq. Qozonda o'choqdan tushgandan keyin nima bo'ladi? Mardikor kosasi bilan keladi.
Yo, namchi samartkorlar yaxshi ko'rasan, menga qaragan. Ha, Dilshod degan bolalari keladi kosib. Yo'q. Men variantim to'g'riroq. Kulgili qilmoqchimi bu Dilshodga javob? Yo'q, oddiy qozon bilan kosa buni javob. Oddiy javob. Yo'q, endi sadillar to'g'risida, mana sen hozir aylantirmalaringni bo'lsan-da, o'zing aylantiryotibsan. Endi topishmoq bo'lgandan keyin mana maktabdagi topishmoqni berlaring. Ha. Osonroq. Oson, mana eshlaring mana. Qo'lsiz, oyoqsiz eshik ochar. Mana hamma biladi, karzinkani eshigi. Xo'p, mayli, sallani bilmadim-ku, lekin bizim maktabda o'qigan paytda shamol edi buni javobi. Ya, endi Dirshodaga sinov o'qigan paytda karzinka bo'lmagan-da, shunaqami? Hozir karzinka eshigi bo'ron bo'lsa ham ochilmaydi, aka. Hop, hop, top deylar. Hop. Mana asl yetti topishmoq. Ketaveradi, ketaveradi, orqaga qaramaydi. Genrix. Obat. Genrix nima aloqasi bor? Suv buni javobi. Suv, jarayon suv. Ha, u shu suv ichgan Genrixdi, ketyapti orqaga qaramaydi. Variantda bu. Yaqinlashsa hisoblaydi. Yaqinlashsa hisob, deyman, men yana bitta topishmoq aytaman. Topinglar mana. Pakmagana bo'yi bor, yetti qavat to'ni bor. Buni bilardim, Qobil. Eng yaxshi ko'rgan topishmoq. Sal yordam bergin. Pakmagana bo'yi bor. Qanaqa? Variant. Pakmagana. To'g'ri, yaqin javobi chisno emasmi? Yo'q. El yedirdingiz-da, yedirdingiz-da. Tilim uchida turibdi, eslolmayapman-da shu. Tiling uchida u nima qiladi turi bu? Yo'q. Bo'pti, ana qilaylik. Shahar berdim, et mana shahar. Shahar beryapti. Sağolun, karz yedi mi? Ya, o yendi, o şey karzge koşup şakar verdim. Şakar verdim. Şakar. Topa meselem, bunun cevabı... Piyaz! Sal, bunu hiç sızra atıp şımarladın etiyle iltimas. Ya, piyaz değil mi? Bana, uzun terek, içi kovak. Ben bilemem. To'g'ri qildim, hozir 40 sekundda qaytyapti. Ha? Uzun terak. G'ovak qani? Mana g'ovak. Buni bir qildingiz-da. Topdingiz. Ya, o'zingiz. Endi men qaralaring. Ha? Javobni men topdim, men topishmoqni ham men beraman, xo'pmi? Bering. Zo'r topishmoq, eshitlaring. Qishda yechinadi, yozda kiyinadi. O'h, kim? Hozir qish yo'q akras. Ha, sal ishlatlaring? O'sha ishlatdik, eting kimligini. Qishda yechinadi, yozda kiyinadi, bu daraxt bu. Daraxt bo'lmasa ham yechaveradimi? Daraxt javobi, daraxt. Javob daraxt. Daraxt. Daraxt aka, javob oddiy ekan. Soqoli bor, mo'ylovi yo'q. Ha. Shohruh Xon. Ya, o yechki. Ya. Ben onun özünü kimliği bilen işim yok. Dirshodaga cevabı yechki bunu, cevabı. Ya. Shohruh Xon da variant. Yechki yakın. Bu doğru yakınlaştı lan yok. Ha. Ben hazır topuşmaydım ve topuyla bana. Evet. Evet. Kechqurun ovda, kunduz uyda. Kechqurun. Erkek kişi. Hurmatli erkaklar, sizlar to'ringizda ham topishmoq bor ekan. O'zingizga o'zingizlar. Topishmoq. Haqiqiy erkakcha topishmoq. Hayvon ku bu, hayvon. Nima, kim hayvon? Kim? Yo, kimmas, javobi hayvon. Tulki-yu bu. Qobil. O'sha tulki erkak bo'lmasa kechasi ovga chiqmaydi-yu, to'g'rimi? To'g'ri, erkak kishi tulki bo'lmasa ham chiqmaydi. Lekin to'g'ri gapni gapirdi. To'g'ri, mana misol uchun oddiyroq topishmoqlardan aytinglar mana. Qishda bitta joyda, yozda mingta joyda. Ana. Bochka degilar. Qaysi bochka degilar? Bochka deb tog'a keturishdi. Qishda bitta bochka o'tirsa, qoyada tarchi chiqib ketishadi. Yo'q, javobi baliq-ku, baliq. Baliq. Bochkada ham zo'r baliqlar bor. Ya, salla bo'ydan bir harakat qilsinlar, hali topishmoqni javoblarini o'zlaricha kulgili qilib topishgan-ku. Lekin shunaqa bir topishmoqlar bor, hali topishmoqni o'zini yetsang kulgilikdi. Rostda. Mana bilaman. Zo'ri bor, aytingmi? Ayting. Emaklagan tosh ko'rdim, toshdan chiqqan bosh ko'rdim. Oy, javobi ham shunmasa. Tashmaqa ekan bu. Marikini eshitdim, marikini. Evet.
Qora ho'kizim og'zim kirib ketdi, dumidan tortib qoldim. Qachon qobil? Ho'kiz bu, ho'kiz doma, ho'kiz. Nima javobi ho'kizmi? O'zing ho'kiz, magiz javobi. Magiz. Ani cho'pidan. O'zi kulgilaganda topishma haqiqatdan. Mana dahshati. Ikki tortar, biri yirtar. Ma'lum javobim. Novo guruhi. Ari qizlar orqaga tortadi, bola yirtib tashlaydi. Ya, ko'proq umman guruhiga o'xshirgan. Jasur bilan Shohir orqaga tortadi, Zohid yirtib tashlaydi. Shunaqami? O'zi nima javobi nima o'zi? Javobimi? Boy ho'kiz bilan omoch. Sadiy bilan omochmi? Yo'q, sani og'zing kirib ketayotgan ho'kiz bilan omoch. Lekin topishmoni eng kulgilisi menda. Ali, dahshat. Kalta bobom ichkarida, soqollari tashqarida. Ma'lumki, otaxon Malibu'dan soqolni chiqarib ketyaptilar. Yo'q, yo'q. Oddiy ekan javobi, sholg'am ekan javob.